Assalomu alaykum hammaga, jigarlarim. Bu qo'shiq juda taniqli bo'lgan. Endi boru, nasıl? Menga farqi yo'q. Atlasdan ishton qilib kiygan bolani ko'rib qolsam. Nechta xotiningiz bor? Uylangansiz? 3ta. Yaman. 4ta ekan. Shuhrat da ham shu. Shuhrat da ham shu. Siz da ham shu. A bu sharmanda-ku. Bun bir san'atkorlarni sirini ochib qo'yapsiz. Men oldin bunaqa gaplarni oldindan ko'p eshitaman. Farhod akada Sarvon guruhida. Bir 25 ta xotini bor. Mana shu periodashani ko'rsa, shu inson chiqadi sizga. Samandarga sevgi fazosi o'tib ketganini sababi osh o'zim yeb qo'ydi. Da, nasıl muhalif, rastlar kalsın hazır ki. Oğlumunu esnen çıkarıp koyuyordu. Bir yıl yok ki, iki yıl umur kovdu demeyle hemen. Bittes Şurat Musayev tüyörü yap ben deyip, nasıl muhalif tüyörü koyuyordu. Tüy geldi. Durmadın mı hazır? Yok. Da, topa doğru. Assalomu alaykum hammaga, jigarlarim, aka-ukalarim, opa-singillarim. Mana qancha vaqtdan beri video chiqarmaganimda juda ko'p YouTube'da titkilab, o'zimni yoshligimda eskilarni eslab esimga tushdi. Do'stlar, mana shu bir yoshligimni eslatadigan har doim bir qo'shiqlarni eshitib yurar edim. Shu orada eslaringda bo'lsa, va'danga vafoli bo'lsang sen uchun sahifa ochilur baxt kitobida. Sevgi fazosinda uchganlar ko'pdu, hayolda yulduzlar uchganlar ko'pdu. Menimcha bu qo'shiq juda taniqli bo'lgan, juda mana shu o'zimiz daji O'rta Osiyoda desam ham adashmayman. O'rta Osiyodagi o'zbeklarda hammasi eshitib aytib yurgan. Endi do'stlar, bugungi mehmonimiz bugun sal boshqacha bo'ladi endi. Nasim Xolov. Bugungi mehmonimiz Ali Niyozimbetov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, labay. Sizni mana chaqirishdan maqsad men to'g'risi juda ko'p mana shu eski kinolarda, mana shu oldinda o'zimizni yoshligimizni eslatadigan, chunki shu davrdan o'tib kelganmizda. Sizlarni qo'shiqlaringizni, sizlarda bastalagan musiqalaringiz, qo'shiqlaringizni eshitib, juda ko'pchiligimiz quvonib, sakrab yurgan davrlarimiz bo'lganda, qishloqlarimizda. Endi boru, nasim, bitta narsada yo'q-ki jonim. Vot sozmanga gapirvasiz-ku shu gaplarni-da. To'g'risini aytsam, juda bir xursand bo'lib ketaman shunaqa ukalarim. Или вообще там ko'chada ketayotganda, "Aka, men sizni shulingizni eshityapman." Ey, там или там уже amaki darajasi yetib qoldi shekilli. Ba'zi bir qizlar ham, bolalar ham keladi, "Amaki, deydi-da, "Men sizni shulingizni eshityapman." Yo, hali ko' amaki darajasiga yetishmabsiz-ku. Hali ham menimcha ko'ngil yosh qatyapti. Yo, ko'ngil hali 16 yoshda. O'ra, rahmat avvalambor Nasim, haligi nima deydi? To'g'risini aytsam, boy ham shu haqida gaplashdik siz bilan. Nima deydi? Haligi bu ashula yozishlar ham bir qanaqadir nima deydi, o'ziga yarasha bir tarixi bor-da. Вот butun dunyo yuzida ijodkorlar, например, Jackson deylik, Brian Adams deylik, o'zimiz, xullas-da. Luboydan so'rasangiz, mana shu hitni men maksimum bir 5 minut yo 10 minutda yozganman deydi. 5 minut yo 10 minut. Da. Men oldin bunaqa gaplarni oldindan ko'p eshitaman, chunki 6 yoshimdan san'atdaman-ku. Qarang, 5 minut. Qilardim-da, o'zimcha o'ylardim. Rostakasim ham shunaqa ekan. Har bitta masalan sevgi fazosidan boshlab, masalan azizim, ko'p ashulalar, xudoga shukr. Maksimum 5 6 7 maksimum 10 minutgacha yozilgan ashulalar hammasi. Yo'q, 10 minutgacha yozilgan narsalar. 10 minutgacha. Lekin qarang, mana shu qo'shiqlarda ko'pchilik o'ylaydi, mana o'zim ham shu kungacha o'ylab ko'rar edim, mana shu o'ylab azman kutibman, men kutayotgan savollarga bersangiz, men qoyil qolaman hozir. Mana yaqin kunlargacha, chunki men dast kanalda shu narsani o'rgandim-da,
köp boş vaktim böldü. To'g'risini aytaman, buni menimcha obunachilarimiz ham, jigarlarimiz ham aytsa kerak bu narsani kommentariyaga. Endi sevgi fazosi, azizam, bu qo'shiqlar Samandar Hamroqulov aytgan deb o'ylar edik. Bittasiz emas. Men shu savolni o'zi kutib turmadim hozir. Yo'q. Da, to'g'ri, to'g'ri. Chunki bor-u, ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi, haligacha o'ylaydiganlar bor. Shu kungacha yesiz yetganmisiz degan savol ham ko'p eshitaman. Mana shu qo'shiqlarda. Vot, endi qo'shiqlarda emas, no azizim bor. Biz Samandar ikkalamiz ani ko'p adashtiradigan. Samandar bilan Manzura aytgan deydi. Ha, shunday. Qacha kliplarimiz ham bor kinoda. Ham o'zimman. Yo, men keyin ko'rib tushunib yetdim shu to. Shuning uchun ham to'g'ri. Sababini aytaman. Endi sababini aytaman buni. Birinchidan, Samandar Hamroqulov mana kursdoshim. Kursdoshingiz. San'at oliygohida birga o'qiyamiz, kursdoshim. Keyin abituriyent bo'lib kelgan paytimda gitara bilan kelganman, xullas hammani o'tirib, hammani yig'ib olib, nima qilardim. Bir zamonlar har doim yonimda o'tirardi. Qanaqa pashlik etsan, qanaqa nima qilasan, o'qilasan deb o'rganib yurardi. Oxiri shogirdimga aylandi u bola, Samandar. Samandarga sevgi fazosi o'tib ketganini sababi bir kuni birinchi bo'lib o'zim aytganman bu shuni. Valijon Shamshiyev she'ri bilsangiz agar 7 sinfida yozgan. Sevgi fazosi da o'zimizani qiziqchi akamiz 7 sinfda sevgi fazosi she'rini yozgan. Ha, men 96 yili musiqasini bastirganman. Romantika eslatdi menga birinchi bu ashulani Ali auditoriyada o'tirganimizda shunda fortepianoni ochib bir deyarli 4 akkordda chalib ijro qilib berganda Ali men o'shanda oshiq bo'lganman bu ashulaga. Bu men bastalamaganman, bunga Ali Niyozimbetov bastalagan, Valijon Shamsiyev so'zlariga va undan oldin 2-3 marta ijro etilgan, lekin mana ijroimda qanaqadir bir xudo shunaqa omad berdi. Mana ijroimdan keyin bu ommalashib ketdi bu ashulalar. Men xursandman, shuncha yil o'tib bo'lsa ham, demak haqiqatan Ali yaxshi asar bergan ekanki, menga men hozir yigitning ijrosidan mazza qilyapman. Musiqasini. Siz musiqa ham bastalaysiz? Yo, men o'zim musiqa bastalayman. O'zi. Bastakor. Ha, bo'ldi. Hamma ashulasini ham aytaman, xullas. Valijon Shamshiyev ikkalamiz, men bu avtoradio radiosiga borib, o'sha yerda studiya bo'lardi. Rahmatli Ulug'bek Zufarov studiyalari shu radioni ochishga sababchi odamlardan bittasi. Biz bordik, yozdik shoshilib. Yozdik, bir kuni u bo'ldi, bu bo'ldi, bir kuni auditoriyada o'tirmiz hammamiz. Xullas, domlamiz chiqib ketdilar. Endi hamma teatralni institutda o'qiymiz-ku. Bo'sh vaqt bo'lib qolsa, hamma o'zini ko'rsatish bilan boramiz hammamiz. Xullas, pianinani shundan ochdim, boshladim. Muhabbat yaprog'ini uzganing rostmi? Nima qilib o'tirsam, Samandar Ali iltimos shu ashulani menga ber dedi. Xullas 2 yil yugurdi shu ashulani orqasidan. 2 yil. 500 dollardan kelganman. Studentlarda qattan 500 dollar. Hali ko'rmaganmiz unaqa narsa. Samandar tushunmasam, xullas nima bo'ldi? Shu bolaga nasib qildi-da, xullas. Sevgi fazosini yetish. Keyin men har xil miflar eshitaman u shu ashular haqida. Man haqimda, Samandar haqida juda ko'p miflar eshitdim. Yaqinda eshitganim vashi zo'r bo'ldi-da. Mana bir eshsang. Bitta mif bo'ldi. Xullas, Samandar ikkalamiz qatgadir ketimiz, xullas endi doskonalni gapirib bera olmayman bu narsani. Nimaga? Aytavering. Yo'q. Xullas, samolyotda qaytib uchib kelayotgan paytimizda xullas men unga berib bu ashulani. Bu oxirgi eshitganim bu. Undan boshqalari xullas tekinga olib qo'ygan boshlarni. Samandar o'g'irlab olgan mendan. Tushunasiz? Qacha unaqa? A, 1 dollar, 2 dollarga sotganman. Yo'q, 5 dollarga sotgan. Xullas mif ko'p boshlar haqida. Juda yolg'on nimalar ko'p. Xullas bu ashulani men hozir mazza qilasizlar. Bir kuni rahmatli otam keldilar musobaqaga.
kelib xullas, nu nima qaytishga puli bo'lmay qoldi. Keyin bolam qaytishga pulim yo'q. Deb endi menga nima qilib qoldilar? Endi hozir hozir eslabaman juda bir men uchun bir baxtli kunlar ekan shu kunlar. Aytdim, bizada endi papa mama deyiladi. Dada, aya, oyi, ada deyilmaydi. Bizada papa mama. Papa mama, a papa mama. Aytdim, papa dedim, ha. Bo'ldi, top beraman sizga dedim. Qachon deb. Samandarga telefon qildim. Men u payt mana kvartirada yashayman. Endi siz rostini aytyapsiz, a? Men hozir rostini gapiraman. Bu miflar bundan keyin bo'lmaydi. Yo'q, bu mif yo'q bo'lib ketsin. Yo'q, bo'laversin, bo'laversin. Naborot yaxshi. Xo'p, xullas. Men hali hech kim yetmaganman bu narsani. Siz birinchi insonsiz. Siz birinchi inson intervyuda shu rostini aytayotgan birinchi intervyum bu. To'g'risini. Xullas. Aytdim, papa top beraman pul dedim-da. Xo'p. Papa Samandarga telefon qildim. Saman qalaysan, yaxshimisan? Zo'mohli yaxshimisan? Hali sotkalar yo'q. Domashniy. Stasionar telefon. Xullas, saman yaxshimisan? Tuzumsan? Yaxshi. Sevgi fazosini olasanmi dedi. Olaman dedi. $50 berdi. $50 sotamasa hozir yetib boraman dedi. Shunday Qoraqamishga yetib keldi. Beruniy hozir yashayotgan joyda qadam yashayapti, no uji o'zini uyi. U paytda men Qoraqamishda yashayman, kстати, men bu atrofda. Ketdi. I yetib keldi. $15 bilan yetib keldi. $15 bilan. Xullas, Ali dedi, mana $15 bor, hozircha olib tur, keyin men senga beraman. Ha, hop, hop. Xullas, shu pulni oldim, papamga berdim, papam ketdi. Xullas, oradan 2 kun o'tadi, $1 olib keladi. $16 bo'ldi. Yana xullas, Samandar aka, agar ko'rib turgan bo'lsangiz, $16 bilan hammani aldabsiz-da. Yo'q. Hazillashdim albatta. Yana bir oradan 3-4 kun o'tadi, $3 bilan keladi. Ha. Xullas, ha, bu $3 $2 qo'shib ketyapti. Qo'shib ketyapti. Xullas, $48 to'xtadi bola. U yog'iga pul yetmadi. Pul topolmay qoldi. Shuncha vaqtdan beri $2 bermadilar masalan. Men endi shunga kelyapman, kulminatsion moment. Xullas, mana 99-yilda olgan bo'lsa, 2000 uji chiqdi. Hammasi yaxshi. Xullas, 2 yil oldin menga $2 berdi. 2 yil oldin. 2 yil oldin. Yaqinga uzildim aslida shu qarzlar. Instagramda ham bor bu rasm. $2 shunda yaxli turdi, ikkalamiz o'tiramiz. Instagram. Instagramda bor. Instagramingizga nima deb yozgansiz? Ali tegidan defis i Niyazimbetov. Bu как раз mana shu ekranda ko'rib turganlaring. Da, mana shu tam. Ha, mana shu. Mana mana, men ko'rib turman mana. Mana shu. Xullas, $2 berdi. Instagramga сразу qo'ydim. Va nihoyat menga $2 berdi deb. Bo'lmasa undan keyin nechta shular yozib berganman. Masalan, undan keyin firoq. Ha, sevgi fazosidan keyin firoq. Oh, mening yosh boshim doim jafo qildi firoq. Undan keyin yolg'izlik. Xudoybim ochadigandek. Undan keyin asal, mening asalim masal. Ha, ha, ha. Yana ko'p, juda ko'p. Juda berib chiqsa hech bir albom bo'ladi. Hop, ikkita albom. İkita albom. İkita albom. Samandarın nima mashhur ashulasi bor ekan ki, bir ikkitasidan tashqari hammasi. Yozib yozgan. Chunki bundan buyog'i uje ishlashimizga to'g'ri kelib, umum ham do'stmiz. Ha. Ham kursdosh, biz-birimizdan juda yaxshi taniymiz. Xullas, $48 to'xtagan bola meni eng qimmat san'atkorlarimdan bo'lib qoldi. Menga qimmat to'laydigan. Har bitta ashuramga juda ham bir qimmatga oladigan shu Samandar bo'lgan. Samandar. I har bitta ashurada borib, o'zimiz yozib, nu xullas boshida turaman. Nu любойga yozsam shunaqa-yu. Bor back vokal deyiladi, tegidagi ovozlar. Samandar har bitta mashhur ashurasining tegida men ovozim bor. Nu back vokal deyiladi bu. Ikkinchi, uchinchi ovozlar chiqadi-ku, o'sha men ovozim hammasi. Endi mana oradan ancha yillar o'tib ketdi. Qayerlarda bilasiz? Men faqat kinolarda sizni ko'rar edim. Yo'q, serial. Kino serial, da. No, xullas, mana bunaqa yana bitta gap bor. Mani asosiy ishim bastakorlik-ku. Asosiy ishim. Keyin shu bilan
hazır huzur bilan muhabbat sinovlari boshlanib ketdi. Bu azizimmi? Ya yetmayman qatti yozganligim yetmayman. Bu ham asli kichkina intriga bo'lsin. Mayli, mayli, xo'p, xo'p. Yetmayman. Yetmayman, rostdan aytaman. Mayli, xo'p. Yetmayman, yetmayman. Xullas, shu bilan shu muhabbat sinovlari endi menda qanaqa ham bastakorman, ham ashulachiman, ham aktyorman, ham prodyuser. Universalni soldat. Universalni soldat. Da. Xullas do'stlar, bugungi bugungi efirimizda universalni soldat hazırlaştım. Ali akamiz. Xullas endi qanaqa cholg'ular chalasiz? Masalan, qaysilarni? O'zi meni asosiy cholg'u asbobim bu violonchel, ya'ni italyanskiy, italyan, Italiya klassik asbobi violonchel, ya'ni skripka bor. Uni onasi violonchel bor, o'tirchi. Uni otasi kontrabas, kontrabas bor. Kattasi. Kattasi. Meniki onasi. Sizki onasi. Violonchelda. Shu violonchel. Faqat onasi bilan kelishib oldingizmi? Da, qizi bilan ham, otasi bilan ham kelishaman. Xullas, keyin i fortepiano, gitara. Gitara ham chalasizmi? Iye, nervda ham chalaman ba. Da. Qachon endi bir gitaraning ovozi bilan bir eshitsak. Endi iltimos qilar edim mana shu hozirgi intervyuda-da, hozirgi intervyuda. Hozirgida? Da. Endi xohlardingiz. Xohlardim hozirgi intervyuda. Yo'q, yo'q. Bugun hech ham iloji yo'q, chunki men bugun Qoravoy uyiga tashlab kelganman. Qoravoy uyda mana. Sarg'am uyda, blondinka ham uyda. Yo'q. Kalasi ham uyda hozir. Vot, keyingi safar xudo xolisi. Avvalambor nima deydi? Menga lichni yoqyapti mana shu intervyuimiz, mana o'tirmiz, gaplashyapmiz, hech qanaqa ramka yo'q, mana bu ramkaning ichida gaplashish kerak. Ana yuguna qilmas degan joylar yo'q, masalan. Nima, endi nima, endi aldamaymiz-ku. Bir iltimos qilar edim sizdan. Xullas, xullas ba'zi bir odamlar ketib qolmasa o'tpotga. Ha, sizdan iltimos qilardim. Shu qaysi kunga to'g'ri kelsa ham, shu mana sigdazaringiz bilan. Sigdaza, sigdaza. Prямой efirda farqi yo'q. Juda ko'p musofirlarimiz bor. Ishdan charchab keladi. Ha, ko'pchilikda asablari taranglashgan. Da. Bir sal yozilgisi keladi. O'sha qo'shiq, o'sha davrlarni eslagisi keladi. Пожалуйста, пожалуйста. Bu всегда готов deyiladi. Bir insonda xursand qilish ham savobki. Albatta. Juda ko'pchilikda bir xursand qilar edi. Кстати, кстати. Или Surxondaryodan, или Qashqadaryodan bir kuni bitta kishi kelgan oldimga. Xo'p. Topib keldi shu inson. Shu Voxadan, Sila tarafdan. Aha. Topib keldi-da. Telefonimni ham topgan. Alijon, men sizni uchrashmoqchi edim deb keldi. Xo'p bo'ladi, aka dedim. Xullas, uchrashdik shu odam bilan. Bundan bir necha esimda yo'q. Ishonasizmi dedi. Mani qizim rak kasalida dedi. Sizni shu azizimizni eshitib, mani qizim davolandi dedi. Rostdan ham. Bu rostdan bo'layotgan gap. Agar shu inson mana shu передачаni ko'rsa, shu inson chiqadi sizga. Javob chiqadi. Aloqaga chiqadilar. Aloqaga chiqadi. Men aytdim, yaxshi endi. Qanaqadir men o'zimga noqulay bo'yapti-da bu gaplarda. Endi mana shundan haligi raqni tuzatadi, tanitdim sizni. Ikkin gazetani berdi. Gazeta? Gazetasi. Xo'p. Mana o'qing dedi. Ali Niyazimbetov va Manzura Azizim ashulasi mana qizimni rak davosi nimasidan davolandi. Ha. Ruhlanganda, ruhlangan. Ta. Rostdan ham ko'rsatdi shu narsani. Men hayotimda bir marta bo'ldi shu voqea. Bir marta bo'ldi. Juda bir xursand bo'lib ketganman. Albatta shukronalar aytganman. Albatta, albatta. Juda bir men uchun ham g'alati, men uchun ham g'alati situatsiya, ham qanaqadir xursand bo'lib ketdim. Albatta, albatta. Любой odam menimcha xursand bo'lsa kerak. Ну, albatta, конечно. Любой odam, конечно. O'shanga nima deydi? Shu ko'pchilik nimaga chiqmayapsan efirda, nimaga video qilmayapsan deb. Mana Кстати, да, Nasim Xolov rostdan kasim hozir kasal, hozir to'g'risini aytsam, hozir qaltirayotgan faqat men sezibman bu. Siz sezmayapsizlar. Ha. Shu uchun mana o'zingiz ham kakraz deb Как раз давалашкенмен деп.
Lekin rahmat sizga mana uyingizga mehmon bo'lganimizda juda bir ochiq ko'ngillik bilan mehmon qildingiz. Osh bermadim. Yo, baribir. Qorningizni to'q qildingiz, mehmondorchilik sizga. Osh o'zim yeb qo'ydim. Shukrat ekamiz mana uylariga mehmon bo'lganimizda bir narsani sezimda shu bazı masalan aktyorlar yok mashhur insonlar sanatkorlar mashhurlik zo'rligidan anaqa qanaqadir tanisa ham tanimaganlikka olib turishi mumkin-da unaqa narsa ko'rmadim-da sizga shuna kirib olgandan o Shuhrat Musayev o Nasim Xolov deb уже сразу да o ukalarim kelsilar-ku deb taniyman seni ko'rganman deb boshladingiz. Ha, roliklaringni ko'rganda eslatdim ham qanaqa rolikligini ham aytib qo'yibsan. No endi boru, nasib mana qanaqa narsada ming afsus sanadomatlar bo'lsang, kim odamlar o'limini esdan chiqarib qo'yibdi hozir. To'g'risida men tanimasliklar уже bu yerda tursin, odamlar уже o'limini, o'lishini esdan chiqarib qo'yibdi. Bu albatta yaxshi emas bu narsa. Odam baribir shukr qilish kerak har doim. Har kuniga, har men bu har sekundga odam har sekundiga shukronalar aytish kerak. Albatta. O'shaning uchun hozir ham hozir ayniqsa juda bir ko'payib ketdi. Qanaqadir tanisa ham tanimaslikka olib ketadi. Ana sal mashhurroq bo'lib qolsa ertasi kuni sezmaslikka harakat qiladi. Bu yaxshi emas narsa. Bu yaxshi emas narsa. Hozirgi vaziyatda juda ko'p mana shu san'atkorlardan ba'zi birlari juda ko'p mana shunday chorni hayplar yoki internetga chiqib ba'zi narsalarni gapirib, ba'zi narsalarga qo'shilib ketyapti. Menga bu savolni bermang, men bu savolga javob bermayman. To'g'risini aytsam. Endi o'zi bu savol ham nima deydi? Berish nojoiz, конечно. Chunki yo'q, men bu narsalarga umuman qo'shilmayman. Ko'rmayman, men faqat eshitaman. O'zingizni dunyongizga yashayapsiz. Mani dunyoyimga shu narsani olib kirmang, kerak emas. Yo'q, kerak emas bu narsa. Chunki endi ba'zida oz bo'lsa ham mana shu nima deydi? Siyosatga sal aralashib odamni nimasi psixologik nimasi o'rganib qolgan bo'lsa, sana g'ibatda takoy. Yo'q, g'ibat emas. Yo'q, rasmiy ya. Intrigant. Yo, menga o'zi nima deydi? Sal o'zim mana salgina danganlik bor. Yo'q, men danganlikdan qochmayman. Yana bitta narsani aytib qo'yay. Men bu odamlar yana ming bor afsus. Odamlar hozir samimiylikni slabost o'rnida ko'ryapti. Slabost. Slabost nima deyiladi o'zbekcha slabost? Slabiy. Ну слабый, короче, hamma tushundi bu narsani. Да, вот самимиликни слабость орнида tushunyapti. Ha. Men ko'p joyda sezganman, chunki men o'ta samimiy insonman. O'zingiz уже bilib bo'lgan bo'lsangiz kerak. O'ta samimiyman, menda manmanlik yo'q, manmanlik egamga. Men haligi uyda, bu uyda, men короче, tanisa-notanisa yo'q, kimmidingiz-a, unaqa narsa yo'q menda. Rostda, bu tanidimmi, taniyman. Tanimayman, rostdan ham tanimayman deyman. Ko'p joyda shu tanimayman degan gapni aytib, ko'p joyda afsuslanganman. Pand deganman. Nima uchun? Chunki ular rostdan ham ko'p televizorda chiqar ekanda. Ammo televizor ko'rmayman deb ayta olmayman. No ko'rmaysiz. Rostdan ham ko'rmayman. Men hozir to'g'risini aytsam, sizlar mani ko'zimga hozir mashhurroq ko'rinyapsizlar. Ulardan ko'ra. Chunki men har kuni YouTube'da man. YouTube'da. Televizor to'g'risini aytsam, uyda yoqilmaydi. Deyarli yoqilmaydi. O'zi bilasizmi nima? O'zi ko'p emas. Mana shu televideniyalarga menimcha, bu mening lichni fikrim, где-то 1 yil yoki 2 yil umri qoldi deb o'ylayman. Sababi уже hamma internet. Yo, televideniyani umri hech qachon qisqa bo'lmagan, bo'lmaydi ham. O'lmaydi televideniya. Bu televideniyani o'ziga yarasha o'zini qiladigan ishlari bor, to'g'ri. O'zini qiladigan ishlar, o'zining liniyasi bor. Endi sizlarga o'xshab, masalan, har xil nimalar qilib, haligi sizga o'xshab, qilolmaydi-yu. No, baribir ularni o'ziga yarasha. Masalan, xabarlar bor.
novosti tam sport ну ko'p masalan chempionat mirada futbol aytaylikda internetda ko'rmaydi hech kim. İnternette hem kuradıganlar bu. Ya internette kuradıganlar da var. 100 faizden dünya yüzüde. Kelin 10 faizi korsun internetten. Ha koyan 90 faizi böyle. Bu mu lan televizyordan kuradı. Katta ekranlar da kuradı. Sikir adı. Primo efer kılınlar da çünkü ekran. Kanişte. Primo efer kılınlar. Kanişte. Uşan için televizyonu umarı halı oho. Şimdi televizyonu prosta nama dedi. Kup narsalar şov öpkete yaptı da. Şu için ham. Ha televizyonu nama o. Televizyonu o yalgan. Hazır. Uşan için şov. Hozir YouTube bilan televideniye mana shunday yo YouTube ochiq oydin. Ha, YouTube ochiq. Sizlar YouTuberlar sizlar ochiq oydin gapirasizlar hamma narsa. Ha, televideniyada o'ziga yarasha tam. Keyin yana bitta ajablangan tarafim juda ko'p mana shu san'at sohasidagilarni primerna bir 80%lari blogerlarni yomon ko'rishadi. Sabab bilmadim nimaga sabab. Men birinchi marta eshitdim bu narsani. Ben doğrusu insan birinci martı işte onu. Mesela bana Şuhrat Musayev. Bana hazır aldığımızdan ketti şu bola. Cüda hürmet kılaman şu bola. Menge farkı yok. Neme iş kıladı bu bola. YouTube'da neme yapıradı. Burası adam mı Şuhrat'ta özü yakışı. Özü yakışı. Buldu, şu. Elbette. Ben sizi, например, doğru YouTuber'da tanıyam ben birinci. Doğrusu da Nasim Holf, ben YouTuber'da tanıyam. Ben bu kim bu cerski bola diye. Doğrusu da kimi yem bu bola diye. Cep namçı deriz ki bu bola. Devar gen ben değil mi? Kırıkçılık deriz ki deydi özü. Ben anasam diye de bana mesela o diyeyim sonra ağzı bana çık bir tut genç öyde. Okey daha iyi kere interview. Mesela de. Eğer sen bir hani az yine basayım çıttı şu bola. Bugün de nasıl ki kere sapar derdim. Elbette. Şu bile kere sapar, kere sapar, kere sapar şu yobup gider. Yok. Ben sizin например birinci ko'rganimda rostanamdi u namcha bu jerski bo'ladi degan. Va potom ko'p videolarni ko'rganman. Da, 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 ko'rganman, ko'rganman. Yashirmayman, ko'rmaganman demayman, ko'rganman. I keyin mana Shuhrat bilan uyga keldinglar, tanishdik. Men aytdim, "O, men sizni taniyman" degan. Sirasi. Tam ismingiz nima edi? Nasim. Xolov, da, da, o'kin, o'kin. De, o'shancha ikki uyda o'tiribmiz, tam haligi nima deydi anu hozir yana taku pafas deyiladi anu hozir siz aytgan gapda boyiga san'atkorlarni orasida pafas yo'q Shuhratda ham yo'q sizda ham yo'q например kelinglar пожалуйста nima gap nima so'z bo'ldi без проблем shunday главное man bu bo'lmasa bo'ldi mana Ayo, zacem, zacem. O nima deydi? Bizga o'zi aslida masalan juda bir o'rtancha oiladan katta bo'lganman men. O'rtancha oilada katta bo'lib, mana Shuhrat Musayev ham xuddi shunday. Men ham shu. Endi bu narsalarni bizlar oldin qanday bo'lganmiz yoki hozir uji bir narsaga ega bo'lib turib o'zgarsak, bu o'zimizga ham to'g'ri kelmaydi, to'g'risi. Shu uchun ham o'zimizga emas, odam zotiga to'g'ri kelmaydi. Odam zotiga to'g'ri kelmaydi bular. To'g'ri, yosh bo'lganman men ham, bir paytlari men ham yulduzlik kasalligiga uchraganman men ham. Yashirmayman bu narsani. Samandar ham uchragan, men ham uchragan, hamma uchraydi bu narsaga. No, ba'zi birlari shu hali ham shu anu o eski o'sha zvezda bo'lgan paytdagi xayolda yuradi haligacha. Men zvezdaman. Unaqa emas. O'tib ketdi, bo'ldi. Unutvor. Yangisini boshla. To'g'risi-da? Yangisini boshla. Yangi varaq och, yoz o'shangi. Yo'q, o'sha hali ham eski varaqda-da. U nechinchi yillardagi. Ha. Lekin bitta narsadan xursand bo'lganim, masalan, men mana shu yaqinda Qoraqamishda shu nimaga yurgan paytim. Shu ko'chaga ishim bilan yurgan paytim. Mana shu insonni mana xuddi shu davrlarda men ko'rib yurganman-da, endi kinolarda ismlar nima edi? Abdurayim aka Abduvahobov. Ha, Abdurayim aka. Shun bola. Ha, shun bola. Abdurayim akani ko'rganimda yomonlamoqchimisiz? Yo'q, urushib ketamiz. Yo'q, bo'ldi. Ha. Navarot, men shuna yo'ldan o'tayotgan paytim assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Siz O'zbekistonda yuribsizmi dedilar-da? Uzatib boramiz dedilar. Bor, ko'rdingizmi? Ha, men keyin
bir salom alaykum dedim, mashinadan tushdilar. Juda samimiy. Mani ustozim bo'lardi bular. Juda samimiy. Uchovlashib ko'rishib, bitta rasmga tushdik. Endi meni bu narsani aytmoqchi bo'lgan sababi, mana sizlar ko'rib, kuzatib yurar ekansizlar. Bizani odam emasmiz? Juda xursandmiz. Bizani odam emasmiz? Bu birinchidan, ikkinchidan meni berayotgan savolim, shu bizlarda qaysi taraflama, masalan, yomon taraflarimiz bor, qaysi taraflama yaxshi? Yaxshi tarafni-ku mayli gapirmang. Yo'q, yomon taraflama. Davay mana qilaylik, nasim. Imonda kanali yoki oborlayotgan ishlar. Oborlayotgan yana politika. Yo, politika emas. Masalan, men Elparvarda aytayapman. Elparvar yoqadi. Yoqadi, da, yoqadi. Elparvar yoqadi. I men shu kanalilarga shu kanalilarda tushishni xohlayman. Kanalimizda. Do, конечно. Mana borgim keladi, mana shu yordam bergim keladi. Unda quvonch bilan odamlarni sevinchi yoshlarini ko'rib, bu baxt. Sizlar juda katta savob ishlar qilyapsizlar. Juda bir katta savob. Nu. Mayli. Kevatdi yo'qoldi. Kevat. Albatta sizlar ko'rib like bosganlaringdan keyin. Endi to'liq biz endi sizlarning podpishchilaringizni ko'rib o'tiramiz-a. Ko'p 500 mingdan ortiq, qanchadan ham ortiq, 100 mingdan ortiq, 200 mingdan ortiq. Shunday. O'shaning uchun nima deydi? To'g'ri, imina sizda nimagadir ko'p uchib ketadigan joylar bor ekan. O'zi emotsiyaga berilib ketar ekan sizda. Nu, endi sizni kanalingizga shu yarashyaptimi? Qiling, пожалуйста, sizga hech kim buni qilma. Bu senzura deyotgan joy yo'q. Endi men aytmoqchi bo'lganim, ba'zida mana shu to'g'risa ko'chaga agar bir atlasdan ishton qilib kiygan bolani ko'rib qolsam, konechno achig'im chiqib so'kib yuboraman-da, chidolmayman-da, to'g'risi chidolmayman. Surxondaryo qoni. Surxondaryo qoni. Surxondaryo qoni. Chidolmayman, ushla uni, ushla deb. Ya nasib. To'g'risini aytsam, sal odam o'zini ushlash kerak. Shunday. Sal o'zini ushlash kerak. Agar mana shu ijodda bor-ku, o'zim ishonmay qolsam bor-ku, dabdala shular chiqaveradi. Umuman odam zot eshitmaydigan shular chiqadi menda. O'shaning uchun sal emotsiyani nima deydi, upravlat qilishni bilish kerak. Albatta. Yaxshilikda, xursandchilikda ketaveradi. Jahl chiqqan payti odam sal og'ziga erkam berib yuboradi. Albatta. Keyin nima deydi? Ruslarning gapi bor-ku, hozir perevod qilib yetib beraman. O'zing haqingda, o'zing qarindoshlaring haqida bilging kelsa, xotiningga bitta yomon gap gapir bo'ldi, hammasini gapirib beradi. Aytib beradi. Bu bor narsa lekin. Shotgan narsa. Xuddi shunaqa, endi emotsiyada odam polibon berilib ketadi. Ну ничего. Bu yerda o'zingizga shu yarashyapti, всё. Boshqa gapim yo'q mana. Всё. Rahmat sizga, rahmat. Yo'q demayman. Shuhratda ham shu, sizda ham shu. Endi ba'zi bir bloger bolalar bor. Ну, men kimligini ham bilmayman u bolalarni. Ularni yomonlamayman ham. Hamma o'ziga yarasha qo'lidan kelguncha beridacha qilib yotibdi. YouTube'da, например-da. Yaxshi, men yomon demayman ularni. Bu avvalan bor-boru ijoddi, bor ijoddi. Men har doim hurmat qilib kelgan. Bu ham bir ijod. Bu ham bir ijod. Men hayotimda har doim ijodkor odamni ijodini juda bir hurmat qilib kelganman. Ana mamlaqa qila. Jam. Unaqa demanglar. Harakat qilyapti bola deyman. Ijod qilyapti deyman. Nima xalaqit beryapsiz? Nima uni g'ibat qilyapsizlar deyman. Keyin yana bitta narsam bor, men g'ibatga umuman aralashmayman. Juda g'ibat yaxshi, juda yaxshi. Sezib qoldim, shunda o'tiramanda ketaveraman. Juda yaxshi. Kim bo'lishdan qo'rqmayman. Juda bir yoqtirmayman buni qilsa. Juda yaxshi. Nima deydi? Ну, o'zim yarashin, bir qanaqadir dunyo bo'lsa kerak edi menga. Hozirda butun bir mana shu san'at sohasidagi mashhur insonlar bilan hammasidan tashlaringiz bor. Yaxshi, hammasidan. Xudoga shukr. Hammasini taniysiz. Hammasi meni taniydi, hammasini men taniyman, xullas. Shunaqa. Endi yoshlarning orasida tanimay qolishim mumkin. Men ularni tanimayman deb tanimayman. Yana aytaman, televizor ko'r. Televizor ko'rmaysiz bu yerda. Televizor ko'rmayman. Sizga bahona bor ekan bular. Bahona juda katta alibi. O'shaning uchun
aytamanku bo'ladi ko'p menda bunaqa voqealar bo'lgan. Aka palonchi palonchi deydi. Yaxshi yaxshi deymanda. Tanimadingiz, tanimayman deyman. Nima qilaman o'zi? 200 lamachilik qilib o'zimni ko'rsatib, "Ha, tanimayman. Nima qilganman desa, nima deb javob beraman?" Qanaqa shuni aytganman desa, nima deb javob beraman? Undan ko'ra lutchi tanimayman men sizni deyish kerak. Men sizni nima qilaman paxta qo'yib? Nima qilaman 200 lamachilik qilib? Men tanimayman ukam, uzr yilitam senim, uzr men tanimayman. Masalanda oddiy misol, "Ha, tanimayman" desa, "A, u ham menga o'xshagan bezbet bo'lib, nima shuni aytganman" desa bo'p qolsam shunday. Ha bu sharmanda-ku. Shunday. Lutchi to'g'risini aytib qo'ygan yaxshi emasmi? Lekin baribir, baribir lichni men masalan Kumush Razoqova eski qo'shiqchilardan. Aha. Kumush Razoqova, Zakirov, Farruh Zakirov. Agar ularni o'rib edi. Botir Zakirov. O, Botir Zakirovni men konsertida bo'lganman. Yo'q-e. To'li 1, 2 yo 3 sinf edim. Shu vafot etmaslardan oldin, sal vaqt oldinroq. 85-yil vafot etgan bo'lsalar, men deta bir to'li 2 yo to'li 3 sinf edim de, xullas. Endi biz Uspenskiy maktabda o'qiganmiz-ku Toshkentda. Biz endi bunaqa san'at kunlari konsertiga bor shart edi. Biz borib ko'rganmiz. Meni baxtim shu, shu bizani afsonani men ko'rganman o'z ko'zim bilan. Afsona. Yosh bo'lib, yosh bo'lib. O'zbekistonga estradani olib kirgan odam Botir Zakirov bo'ladi. Estradani olib kirgan. Estradani. Men hozirgi kunlargacha eshitib boraman. Ko'p qo'shiqlari o'zbekcha nimada ruscha ko'p narsa qo'shiqlarni aytaman. O'shani aytdim. O'zbekchagi stil, stili. U odamni eshitmaslikning iloji yo'q. İloji yo'q. Yo'q. Umuman yo'q. Haligacha eshitamiz-ku masalan Vysotskiy bor, Gruppa Kino, ну, hozir endi sal nima, Gruppa Kino endi sal kechiroq. Mana o'sha paytdagi Botir Zakirov, Vysotskiylar bor. Ko'p unaqa san'atkorlar, Nasib Abdullayeva. Da. Kumush Razoqova, ну, Kumush Razoqova ham sal berroq. Da. Kumush Razoqova вообще Kumush Razoqova bo'lib chiqmaganlar, ular Sado guruhi bo'lib chiqqan. Birinchi uchta qiz edi ular. Kumush Razoqova, Aziza Muhammedova i uchinchisi esimda yo'q. O'shanga Oxunovlar mana nima Muhriddin Xoliqovlar sal berroq ular. Berroq. Bizga yaqinroq. Da, da, yaqinroq. Bizga. A, ular eskilar ular. Realni eski san'atkorlar ular. Endi sizdan bir qachon bir gitarani yo'q bu o'zingizdan shu o'zingiz yozgan shu 48 dollarga sotgan. Ya boshida 2 dollar yozgan. Shu boshida 15 dollarga sotgan shu mashhur qo'shig'ingizni qachon eshitamiz? O'zingizdan. Ertaga. Ertaga. Nima xolis? Prime efir do'asiz mana prime efir labor ketaveradi. Bizda anu nima yo'q qaniga fonogrammaga uzr bizda. Menga lichna fonogramma. Endi men montaj qilishga uspet qilishim kerak. Shuning uchun ertaga yoki bugun kechqurun. Shunday deb aytishim kerakda. Da, da, da. Bu montajim ertaga qo'yish mumkin, to'g'rimi? Top, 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 top. Shuning uchun do'stlar, bugun kechqurun xudo xohlasa kutsalaring. Ashulasi bilan. Gitaralar bilan nima edi? Qoravoymi? Qoragulim. O'z so'raganda ayb yo'q. Tak, nechta xotiningiz bor? Uylangansiz? 3ta. 3ta. Bu lekin bilmadim, hozirda YouTube menimcha chasir-chusirlab portlab ketsa kerak. Ya, işte de geldim sabahı. Ya, o yüzden böyle bir otursuz ki hamasına. Ben de birinci katını miydi, uzun bir katını. 18 yılından beri yaşayayımız bana. Ha. 18 yıl bu. İkincisi? İkincisi Kara Hanım. Ha, böyle. Kara Gülüm. Böyle. Üçüncisi Blondinka. Şimdi hama numaralar hazır da sanatkarlar şu neyme? Bittadan, ikitadan da katını koyuştun mu? Şimdi bilmedim. Sizden? Ben, yok, bilmedim. Yok, onlar hep buluşmadım. Masalan Farhod akada Sarbon guruhida. Ya bir 25 ta xotini bor. Значит, siz bugun butun bir san'atkorlarni sirini ochib qo'yapsiz. Lekin qarang, san'atkorlar o'zi. Toyraka Qo'ziyevda ham bir 30 ta xotin bor. Bu albatta hazil, biz endi ana cholg'u asboblarini xotinimiz deymiz, endi hazil tariqasida.
Yani bir tokatın bu stüdyoda yatıptı. Stüdyoda. Yamaha. Dört deyge. Dört de mi? Yakında, yakında. Ha, kustaki yakında bize zor iş başlamamız. Onu hazır. Yani bu intriga, bu yetmeyeyim ben barbar. Siz yetip koymasayız eğer. Böyle. Başlamamız, o beşinci adım var. O beşincisi var. Beşinci adım var. Özü, ne dedim abi? Bizler ham bloggerlar ham ko'nikib qoldik. Masalan, bloggerlar hype yoki cho'rni hype yoki beli krasni hype bo'lsa, san'atkorlardan ham bir mana shunday chiqqan narsalar nima bo'lib turadi o'zi? Nima deydi? Hozir endi barcha san'atkorlar sirini aytib qo'ydingiz-ku? Yo'q, aytganim yo'q. Ertaga YouTube ularda 25 ta, ularda 30 taligini aytganim yo'qman. Xullas bo'lmasam, kutib qolamiz. Albatta. Rahmat. Sizga rahmat. Sizga juda bir samimiylik uchun rahmat. Endi aytmoqchi edim, juda bir samimiy suhbatimiz bo'ldi. Nima deydi? Sizni именно Nasim Xolov nimasiga YouTube kanaliga tilagim shu olg'a televideniyadan qolishmanglar. Zo'r bo'linglar. Faqat shu nima endi sizlar endi yomon narsa ko'rsatmasanglar, faqat haqiqatni ko'rsatsanglar. Menga yoqadi, например. Nima deydi? Olg'a faqat yashasin shu kanalda. Umri uzoq bo'lsin. Rahmat. Kesil qolmasin umri. Rahmat. Shuhrat Musayev, Nasim Xolov. Подписывайтесь, кстати, классный канал. Дерзкий чувачок. Rahmat, rahmat. Sog'lik, salomatlik, omonlik, rahmat sizlarga hammanglarga. Har doim hurmat qilganmiz, qilamiz ham, majburmiz. Nima deydi? Yo'q, majbur emasmiz. Bizani qalbimiz hurmat qilmaslikka yo'l qo'ymaydi. O'shaning uchun hurmat cheksiz hammaga. Jigarlar guruhpasida bormisiz Telegram guruhida? Yo'q. Jigarlar guruhpasini taklif qilaman. U yerda juda ko'p, пожалуйста. Bemani gaplar bo'lsa masalan chiqib. Yo'q, yo'q, bemani gaplar emas, normal. Chunki yoqmaydi menga. Xullas do'stlar, rahmat sizlarga. Oz biroq bo'lsa ham ancha-muncha shu vaqtlaringizni ajratib, mana ozgina bo'lsa ham yoshlikni esladik. Ajoyib bir suhbat bo'ldi. Xudo xolasa siz bilan hali ko'p uchrashamiz. Inshaalloh, inshaalloh. Hali no, yetmaymiz. Bo'ldi. Yetmaymiz. Omad.